assalomu alaykum aziz do'stlar kanalimizga xush kelibsiz xo'p bugun bizda bitta AdSense muammosi youtubedan pul yetish uchun bilasizlar hop youtubedan pin kod kelish kerak uning uchun payment bo'limiga kirib verification chekka kirasizlar va mana shu yerda identification mana nima mana sh verification degan yozuv chiqishi kerak take action deb bosasizlar agar sizlarda chiqmagan bo'lsa hali 10 dollar ishlamagansizlar do'stlar 10 dollardan keyin chiqadi-da. Bu bular dajе 69 dollar pul ishlab pul o'cib qopti. hozir jo'natamiz ertaga nasib bo'lsa pul ishlash tizimlari yonadi ho'p keyingi narsa keyingi narsa nima keyingi narsa o'rda kera bo'sa aloqaga chiqaverasilar to'qon to'qqizlik yetti yu to'qsonbir o'ttiz iki o'ti ik utub i юбой masani hal qilamiz do'stlar pul ishlash pul chasga ariza tashlash pul yechish va boshqa boshqa hamma masalalarni hal qilaveramiz hop ma'lumotlar kiritildi mana shunaqa holatda o'zi ikkita ustiga bossangiz chiqadi pasport va ism faqat mana bu yerdao ism familiya kiritdim saidov aziz deb e'tibor bergan bo'lsanglar mana shu ism familiya pasport bilan bir xil bo'lishi kerak bitta joyi bor mana bu yerda kirib bo'a to'g'irlab qo'yish kerak edi mayli endi agar hal bo'lsa demak shu sildan doim foydalanamiz chunki ae o'zgartirish bo'lyapti man birinchi naridni o'zgartirib keyin u yqa mana bittada hal bo'ldi demak narat kerai yo'q eng oson varianti mana shu ekan bitta kiraila jooar bo'ldi xudo xohlasa kanalimiz ertaga pul ishlashga ulanadi e, nasib bo'lsa xop nima demoqchi edim shu yordam kerak bo'lsaloqa chi qo'ying salomat bo'ling